Assalomu alaykum, obunachilar. Aynan bizada 40 kilolik qozonning bunday toza bir ko'rinishi keldi. Baholar har xil chiqadi. Yupqa, qalinlar qarab 10 kiloliklar aynan 30 litr suv oladi. Esi qalin varianti bo'ladi. 15 kiloliklar aynan shunday ko'rinishda bo'ladi. Bundan bu aynan har xilidan oldirdik yana 12 kiloliklar, 5 kiloliklar, tanqallar. Bu yani kiyim osib qo'yish uchun bu o'zlari ham keldi. Hozir do'konga olib borib, bu o'zlari ham bahosini aytamiz to'shchi. So'ng elementlar bor. Shunday qozonlarni har xilidan keldi yana. Yana. Olgan qozonlarni hozir ko'chadan o'zlarimiz kelib turibdi. Yana 250 litr, 225 tanqallar keldi toza. Bahosi har xili 30 ming so'mdan 45 ming so'mgacha bor. Optim baho aytib, dastlabkilar ichida. Mana ish mashalloh, dastlabki mashalloh rozi keldilar yana.